bilan chi biz 4-chi marta ko'rishimiz ekan. Qanday? Qanday? Bir marta adriga chiqdik. Bir marta bog'da oldida. Bir marta ustim yomon bo'lganda. Bugun tur. Mana bu da. To'lami? 4-chi. Bugun hisobmas hali. E, hozir nima bo'ldi? Qada. Au hisobmasda podirda turib chiqdik-ku. Yo. Sotdi chiqdimi? Yo'q. Chiqqani hisob. Resiv 300 000 de. Kim o 300 000 birle yuradigan 300 000 ga sikadiganlar? E, Oyatullo kamchi. 300 000 ga sikam. Chacha beradi puldi. 300 000 de? 300 000 emas u, ne qancha pul beribdi-yu. Shaharga chiqsam ham telefon qilib menga pul kerak desam joyida beradi. Aytyapman-ku hali kuni ham. Berganim yo'q. Asha joyda o'zi 100 000 pul berdi. Pulim yo'q men dedim. Aslında siz aytdingiz, pulim yo'q men dedingiz. Bermayman dedingiz. Yo'q, o'zi qadam beraman. A, bermayman dedingiz. Kelmay aytdim. Oyatullo aka, shunaqa dedim. Pulim yo'q dedim. Ketgani ham pulim yo'q dedim. Sen aslı günü menga atkiraverni aytmabsan bo'lsa, men resim 300 mingdan sikishadi. Tas-tas deb gapirmabsan-da. Men seni ochig'ini aytaymi, ko'chaga chiqmagan qiz deb o'ylagandim. Senimi? Ha. Ko'chada katta bo'lganman men o'zim. O, ashalarda yashasam. Kim buzib qo'ygan seni? O'zim yigitimizga. Kim? Ashali bolami? Zaldagi? Yo'q. Boshqasi. Yigitining ham daxli ekan unda. Achiya.